السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. هفت الكورس من زفر صديقك. هفت متر بوت بوجه تيس سوال لانش لش طوامي تامزة. اللي جنج بيليت. مرين سوال. رفصات تدريجان طولو بازن نما. ترانس بوسس نيك يلو بجل على خايد وجه ملان برقلق تيك بازن. كينج جواب. بس لخلان جان ترانس بوسس نش لمش خارش كورخن طوامن دان برقلقان يكسس خايد وجه سز ويلو بجل عرسس ين يقارو بازن. Üçüncü cevap asla qalangan transport vasitasining ishlab chiqaruvchi korxona tomonidan belgilangan yuk haydovchi va yo'lovchilari bilan birgalikdagi eng yuqori vazni bu ruxsat etilgan to'liq vazn hisoblanadi. Asosiy uchinchi va atamalar mavzusi. Ikkinchi band, ikkinchi savol. Turar joy dahalarida piyodalar yo'lning qaysi qismida harakatlanishlari kerak? Turar joy dahasida trotuardan yoki qatnov qismidan bemalol harakat qilsa bo'ladi piyodalar. U taqiqlanmaydi. Ko'rsatilgan belgilardan qaysisi biri texnik tavsiyanomasiga yoki holatiga ko'ra tezligini soatiga 40 km'dan kam bo'lgan transport vositalarining harakatlanishini taqiqlaydi? A belgi. Avtomagistralda 40 km soatdan kam tezlikda harakatlanish taqiqlanadi. 4-chi ko'rsatilgan belgilardan qaysi biri ruxsat etilgan to'liq vazn 3.5 tonnadan oshmaydigan yuk avtomobillariga harakatlanishga ruxsat beradi? A bilan V belgimiz. 3.5 tonnadan oshmaydiganlar bemalol kirsa bo'ladi. Keyingisi. Ushbu 50 yozuvli yo'l belgisi nimani bildiradi? Yo'l yoki marshrut raqamini? Yo'q. Yo'lning ushbu qismida tavsiya etilgan tezlikni? Yo'q. Yo'lning ushbu qismida ruxsat etilgan eng yuqori tezlikni bildiradi. 3-chi javob. 50 dan oshirish mumkin emas. Chorrahadan birinchi bo'lib qaysi transport vositasi kesib o'tadi? Birinchi bo'lib o'tadi yashil avtomobil bo'ladi. Qizil chorrahaga kirib keladi, to'xtaydi, ko'k o'tkazib yuborish uchun yashil ketadi, ko'k ketadi, oxiri qizil tugatadi. Birinchi boshlaydi, oxiriga tugatadi. Chorrahadan 3-chi bo'lib qaysi avtomobil kesib o'tadi? Birinchi manba militsiya o'tadi. Keyin yashil avtomobil bo'ladi, 3-chi bo'lib, demak, qizil avtomobil chorrahadan o'tadi. Oxiri ko'k avtomobil o'tadi. 8-chi savol. Qaysi holatlarda aholi punktlarida tovushli ishoradan foydalanish mumkin? Shahar ichida signal chalsa bo'ladi qachon? Birinchisi, faqat boshqa yo'lovchilarni quvib o'tish haqida ogohlantirish uchun. Ikkinchisi, faqat zarur bo'lgan hollarda yo'l transport hodisasini oldini olish uchun. Mana shu bo'ladi. Yo'l transport hodisasini oldini olish uchun shahar ichida ham, shahardan tashqarida ham signal chalish mumkin. Qo'l oyoq uchlari tirsakdan past qismi boldir singanda transport shinalari yoki ularni qo'lda yasash uchun vositalar bo'lmasa, birinchi tibbiy yordam qanday ko'rsatiladi? Qo'llarni tirsakdan bukilgan ro'moliga osgan holda tanaga bog'lash. Oyoqlar o'rtasiga albatta yumshoq mato qo'yib, bir-biriga bog'lash. To'g'ri javob mana shu bo'ladi. Agarda moslama bo'lmasa, eng yaxshi usul g'udasiga boylash kerak bo'ladi. Oyoqda bo'lsa, demak, ikkinchi sog' oyog'iga boylash kerak bo'ladi. 10-chi savol. Qaysi transport vositalari yo'nalishli transport vositalari hisoblanadi? Avtobuslar. Yo'q. Belgilangan yo'nalishli yo'nalishi va bekatlari bo'lgan, yo'lovchilar tashish uchun mo'ljallangan umum foydalanishdagi transport vositalari: tramvay, trolleybus, avtobus, yo'nalishli taksi. 3-chi javob, yo'nalishlarni tashuvchi istalgan transport vositasi yo'q. To'g'ri javob F2 bo'ladi. Keyingisi, 11-chi savol, asosiy yo'l tuproqli yo'lga nisbatan qattiq qoplamali asfalt, sement, beton, tosh va shunga o'xshash yotqizilgan yo'l. Toshli yo'lga nisbatan asfalt qoplamali yo'l. 2-ta bo'lak li yo'lga nisbatan 3-ta bo'lak yoki undan ko'proq bo'lakli yo'l. Barcha javoblar to'g'ri. Yo'q, to'g'ri javob birinchisi bo'ladi. Tuproqli yo'lga nisbatan qattiq qoplamali.
12 savol. Tartibga solinmagan chorrahalarda qaysi belgi albatta to'xtashni talab qiladi? Tartibga solinmagan bilvoringlar. Bu B bo'ladi. Svetofor bilan qo'llaniladigani 5:33, ya'ni B. A belgimizni torib joylarda qo'yiladi. 13 savol. Ko'rsatilgan belgilardan qaysilarining albatta bevosita o'rnatilgan joydan kuchga kiradi? A bilan B o'rnatilgan joydan kuchga kiradi. 3-chi belgi 200 metrdan keyin sekin yurish kerak degan ma'noni bildiradi. 14-chi savol. Chorrahadan 2-chi bo'lib qaysi transport vositasi kesib o'tadi? Tramvay ayni vaqtda yashil bilan birga 2-chi bo'lib o'tadi, chunki ular svetofor qo'shimcha tarmog'ida. A qizil avtomobil svetofor asosiy tarmog'ida. Shuncha birinchi o'tadi. Keyingisi 15-chi savol. Chorrahadan 1-chi bo'lib kesib o'tadi. Yashil o'tadi. 1-chi bo'lib yashil avtomobil o'tadi. 2-chi qizil, 3-chi ko'k. Keyingi savol. Qatnov qismi yo'l chiziqlari bilan ajratilgan bo'lsa, haydovchi qanday hollarda qat'iy bo'lak bo'yicha harakatlanish kerak? Birinchisi, faqat harakatlanish serqatnov bo'lganda. Ikkinchisi, faqat harakatlanish bo'laklari uzluksiz sidirqa chiziq bilan ajratilgan bo'lsa. Barcha javob hollarda to'g'ri javob 3 bo'ladi. Barcha hollarda qat'iy bo'lak bo'yicha yurish kerak bo'ladi. 17-chisi, old chiroqlari va orqa gabarit chiroqlari ishlamayotgan transport vositasi harakatini davom ettirishi taqiqlanadi. Faqat yetarlicha ko'rinmaslik sharoitida, faqat kunning qorong'i vaqtida. Barcha javoblar to'g'ri ko'rsatilgan. Ko'rsatilgan hollarda. Demak, chiroqda yurish mumkin, yetarlicha ko'rinmaslikda ham, kunning qorong'i vaqtida ham. 18. Qaysi belgi tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga yaqinlashayotganlik haqida ogohlantiradi? A belgimizni yaqinlashyapti degani, B belgimizni piyodalar o'tish joyini o'zini bildiradi. V turar joy dahasi. 19. Yengil avtomobilning tormoz yo'li tormoz tizimiga ega bo'lmagan tirkama bilan harakatlanayotganda qanday o'zgaradi? Tormoz yo'li ortada. Kamayadi yo'q, o'zgarmaydi yo'q, ortadi. Ya'ni ortqadagi tirkama nima qiladi? Oldiga qarab inersiya bilan suradi. Qaysi rasmdagi avtomobil haydovchisi yuk tashish qoidasini buzyapti? Bittasi 0.9 metr, bittasi 1.2 metr qoidani har ikki avtomobil buzyapti. A va B bo'ladi. Bitta demak orqadan yarim metrdan ko'p chiqib turish mumkin emas yangi qoidalar bo'yicha. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr. Savollar bo'lsa kommentariyada qoldiringlar. Hammaga omad, imtihondan eson-omon o'tib olinglar.